8-9 noyabr kunları Amudaryo tumanida boshqaruv organları favqulodda vaziyatlar davlat tizimi hududiy va funksional quyi tizimlarning favqulodda vaziyatlarni bartaraf etish bo'yicha harakatlari mavzusida qo'mondonlik shtab o'quv mashg'ulotlari bo'lib o'tdi. O'quv mashg'ulotini o'tkazishdan ko'zlangan maqsad favqulodda vaziyatlarda fuqaro muhofazasini ta'minlashga qaratilgan vazifalarni o'z vaqtida kechiktirmasdan amalga oshirish, qutqaruv qo'riqlash harakatlarini bexato olib borish, zarur holatlarda fuqaro evakuatsiyasini tashkil etish, jabrlangan fuqarolarga birinchi tibbiy yordam ko'rsatish masalalari bo'yicha ma'lumot va tushunchalar berishdir. 8-noyabr kuni tumandagi 82 sonli maktabda yig'in signali bo'yicha favqulodda vaziyatlar davlat quyi tizimi tuman bo'g'ini xizmatlari bilan yig'ilish o'tkazildi. Yig'ilishda favqulodda vaziyatlarda fuqaro muhofazasini ta'minlashga qaratilgan vazifalarni o'z vaqtida kechiktirmasdan amalga oshirish, qutqaruv qo'riqlash harakatlarini bexato olib borish, zarur holatlarda fuqaro evakuatsiyasini tashkil etish, jabrlangan fuqarolarga birinchi tibbiy yordam ko'rsatish masalalari bo'yicha ishtirokchilarga sohalar mas'ullari batafsil ma'lumot va tushunchalar berdi. Olmazor mahallasi hududida joylashgan markaziy o'yingohda tuman mexanizatsiyalashgan yig'ma komandasi va favqulodda vaziyatlar davlat quyi tizimi xizmatlarining saf ko'rigi bo'lib o'tdi. Ko'rik davomida mas'ullar ishtirokchilarni o'quv mashg'ulotiga jalb qilingan texnikalar bilan tanishtirib chiqdilar. Shuningdek, ishtirokchilarning o'quv mashqiga tayyorgarligi, favqulodda vaziyatlarda maxsus texnika va jihozlardan foydalanish bo'yicha bilimlari sinovdan o'tkazildi. O'quv mashqi davomida Beruniy mahallasi hududidagi Mang'it savdo kompleksi mas'uliyati cheklangan jamiyatida yong'in kelib chiqishini bartaraf etish harakatlari bo'yicha ham maxsus taktik o'quv mashg'ulotlari o'tkazildi. Mashg'ulot davomida yong'in paytida odamlarni xavfsiz evakuatsiya qilish, yong'inlarni samarali o'chirish tartibi, shuningdek yong'inga qarshi himoya vositalari joylashgan joylarni belgilash, yong'in chiqqanda zudlik bilan 101 telefon raqami orqali Favqulodda vaziyatlar vazirligining yong'in qutqaruv bo'linmasiga xabar berish, odamlarga xabar berish va ularni evakuatsiya qilish choralarini ko'rish, imkon qadar mavjud yong'inni o'chirishning birlamchi vositalar bilan yong'inni o'chirish choralarini ko'rish kerakligi jonli misollar yordamida tushuntirib berildi. Shundan keyin Toshyob ovulidagi 51 sonli maktabgacha ta'lim tashkilotida ishchi xodimlar hamda tarbiyalanuvchilarga yong'in o'chirish texnik asbob-anjomlari to'g'risida tushunchalar berish bo'yicha yig'ilish o'tkazildi. Dastlab tashkilot tarbiyalanuvchilari va xodimlariga yong'in kelib chiqishi sabablari, nima uchun ba'zi buyum va moddalar tez yonuvchi yoki portlash xavfi yuqori ekanligi, nosoz gaz va elektr jihozlari nima uchun xavfli ekanligi haqida ma'lumotlar berildi. So'ngra bolalarga maxsus texnika va birlamchi yong'in o'chirish vositalari ko'rgazmasi o'tkazildi. Ko'rgazmada tarbiyalanuvchilarga o't o'chirish moslamasidan to'g'ri foydalanish, o't o'chirish avtomashinasining ishlashi hamda o't o'chiruvchilarning himoya kiyimlari nimadan iborat ekanligi namoyish etildi. Bundan tashqari, yong'in sodir bo'lganida amalga oshiriladigan xatti-harakatlar, is gazidan zaharlanishning oldini olish bo'yicha ham ko'rsatmalar berildi. O'quv mashqi doirasida Chordara mahallasidagi 36 sonli maktabda ko'chiriladigan aholini yig'ish va maktabda fuqaro muhofazasi tuzilmalarining tabiiy hamda texnogen xususiyatli favqulodda vaziyatlarda harakatlanishi bo'yicha ham mashg'ulotlar o'tkazildi. Shuningdek, o'quv mashqi davomida suv toshqini sababli yuzaga kelgan vayronalar, sanitariya epidemiologik halokatlar oqibatlarini bartaraf etish, qutqaruv va tiklash ishlarini amalga oshirish, yuqumli kasalliklarning oldini olish, jabrlanganlarga birinchi tibbiy yordam ko'rsatish kabi maxsus taktik o'quv mashqlari ham o'tkazildi. Olmazor mahallasidagi markaziy o'yingohda esa ko'chib kelgan aholini qabul qilish jarayonlari tashkil etildi. Ushbu jarayonda aholini tartib bilan qabul qilish va maxsus o'rinlarga joylashtirish, birinchi tibbiy yordam ko'rsatish, kundalik oziq-ovqat va gigiyena vositalari bilan ta'minlash tartibi ham ko'rgazmali tarzda namoyish etildi. Tuman hududidagi o'rmonzorlarda yong'in kelib chiqishini bartaraf etish harakatlari bo'yicha soha vakillari uchun maxsus taktik o'quv mashg'uloti Qipchoq davlat o'rmon xo'jaligiga qarashli o'rmonzorda bo'lib o'tdi. Tadbirda o'rmonda yong'inga qarshi oraliq joylar, yo'llar, yong'inga qarshi minerallashtirilgan himoya palasalari, zovurlar, suv havzalarini qurishga e'tibor qaratish, o'rmonlarni yog'och qoldiqlardan va boshqa tez yonadigan materiallardan tozalash hamda o'rmonlarning yong'in xavfsizligini oshirishga yo'naltirilgan tadbirlarni muntazam ravishda o'tkazish lozimligi qayd qilindi. Shu kuni tumanning Qangli ovuli hududida Amudaryo daryosining qirg'oqlarini mustahkamlash mavzusida ham maxsus taktik o'quv mashqi o'tkazildi.
O'quv mashqi davomida daryolar o'zanlarini tozalash, shuningdek ularning qirg'oqlarini mustahkamlash bo'yicha ishlarni amalga oshirish tartibi haqida tushunchalar berilib, maxsus himoyalash inshootlarini qurish, gidrotexnika inshootlari, ko'priklar va suv oqimlari joylashgan boshqa ijtimoiy obyektlarni himoyalash bo'yicha qo'shimcha choralar belgilab olindi. 9 noyabr kuni ham qo'mondonlik shtab o'quv mashg'ulotlari davom ettirildi. Dastlab tuman hokimining o'rinbosarlari tuman evakuatsiya, epidemiyaga, toshqinga qarshi kurash hamda favqulodda vaziyatlarni bartaraf etish komissiyalari a'zolari, iqtisodiyot obyektlarining barqaror faoliyat ko'rsatishini ta'minlash komissiyasi a'zolari, tuman hududida joylashgan barcha muassasalar, korxonalar va tashkilotlar mas'ullari ishtirokida yig'ilish o'tkazildi. O'quv mashg'uloti davomida aholiga yer silkinishi jarayonida harakatlanish, jabrlanganlarga birinchi tibbiy yordam ko'rsatish, yong'inni o'chirish tartibi bo'yicha ma'lumotlar berilib, ish tartibi amaliy mashg'ulotlar orqali ko'rsatib berildi. O'quv mashqi davomida obyektda halokatli hodisalar sodir bo'lganda harakatlar rejasi ham ko'rikdan o'tkazildi. Jumladan favqulodda holat sodir bo'lib, elektr toki urganda jabrlanganlarga yordam berish, tuman yong'in qutqaruv qismlarining hamda tez tibbiy yordam xizmati xodimlarining jabrlanganlarni qutqarishi va birinchi tibbiy yordam ko'rsatishi mas'ullar ishtirokida tekshiruvdan o'tkazildi. Shundan keyin Olmazor mahallasidagi markaziy o'yingohda yer silkinishi jarayonida jabrlanganlarga birinchi tibbiy yordam ko'rsatildi. Mashg'ulotlar ko'rsatildi. Aytish joizki, tabiiy ofatlar ichida eng xavflisi bu yer silkinishidir. Yer silkinishi yer osti zarbasi va yer ustki qatlamining tebranishi bo'lib, tabiiy ofatlar texnologik jarayonlar tufayli yuzaga keladi. Yer silkinishi keltiradigan talofat inshootning turiga, konstruksiyasiga, qurilish maydonlarining muhandis-geologik sharoitiga ham bog'liqdir. Mashg'ulotlar davomida aholiga zilzila haqida xabar eshitganda sarosimasiz va ishonchli harakat qilishi, zilzila haqida oldindan xabar berilsa, uyni tashlab chiqishdan avval gaz va boshqa isitgich asboblarni o'chirish, bolalar va qariyalarga yordam berish, zarur buyumlarni, oziq-ovqat, dori-darmonlarni va hujjatlarni olib ko'chaga chiqishlari kerakligi uqtirildi. Agar zilzila kutilmaganda boshlanib qolsa, u holda deraza va eshik orqalariga yoki ko'taruvchi ustunlar tagiga turib olish, dastlabki silkinish zarbasi tinishi bilan tezda tashqariga chiqish kerakligi ta'kidlandi. O'quv mashqi davomida shuningdek Olmazor mahallasining Islomobod ko'chasidagi 8-uyda aholining is gazidan zaharlanishining oldini olish hamda yong'in kelib chiqqan vaziyatda yong'in o'chirish vositalari bilan halokat oqibatlarini bartaraf etish bo'yicha ham taktik mashqlar ham olib borildi. Qat'iy intizom va belgilangan qonun qoidalar asosida o'tkazilgan taktik o'quv mashg'ulotlarining so'nggi bosqichida Taxiatosh neft bazasi mas'uliyati cheklangan jamiyatining Qaratov filialida ham o'quv mashg'uloti o'tkazildi. Ko'rgazmali o'quv mashg'ulotda nazariy va amaliy qismlar orqali ishtirokchilar favqulodda vaziyatlarda fuqaro muhofazasini ta'minlash, obyekt fuqaro muhofazasi bo'yicha mas'ulning asosiy vazifalari, bu vazifalarni amalga oshirish jarayonida qanday moliyaviy manbalardan foydalanishlari, shuningdek ko'rsatib berilgan ko'rgazmali maxsus taktik o'quv mashg'ulotlari orqali fuqarolarga tibbiy yordam ko'rsatish, qutqaruv ishlarini olib borish hamda mazkur jarayonda ishtirok etadigan texnika vositalaridan unumli foydalanish bo'yicha to'liq ma'lumotga ega bo'ldilar. Shuningdek tuman hokimligi majlislar zalida qo'mondonlik o'quv mashqi yakunlari bo'yicha yig'ilish o'tkazildi. Unda taktik o'quv mashg'uloti kuzatuvchilari tomonidan ishtirokchilarning kamchiliklari ko'rsatilib, kelgusida bunday kamchiliklarga yo'l qo'ymasliklari to'g'risida zarur tavsiyalar ham berildi. Joriy yilning 8-9 noyabr kunlari tumanimizda boshqaruv organlari, favqulodda vaziyatlar, davlat tuzilmalari, hududiy va boshqa funksional quyi tizimlarining favqulodda vaziyatlarini bartaraf etish bo'yicha harakatlari mavzusida qo'mondonlik shtab o'quv mashg'ulotlari o'tkazilmoqda. O'quv mashg'ulotda ishtirokchilarga favqulodda vaziyatlar sodir bo'lgan hududdan jabrlangan aholini evakuatsiya qilish tadbirlarini olib borish, xavfsiz joylarga ko'chirilgan aholiga kundalik hayot maromini ta'minlovchi zaruriy shart-sharoitlar yaratish, shuningdek qutqaruv va boshqa kechiktirib bo'lmaydigan ishlarni olib borishda moddiy texnik ta'minot masalalarini hal etish bo'yicha tushunchalar berildi. Unda tumanimizning 4 sektor rahbarlari, hokimning o'rinbosarlari, tuman evakuatsiya, epidemiyaga toshqinga qarshi kurash hamda favqulodda vaziyatlarni bartaraf etish komissiyalari a'zolari, tuman iqtisodiyot obyektlarining barqaror faoliyat ko'rsatishini ta'minlash komissiyasi a'zolari, tuman hududida joylashgan barcha muassasalar,
karxanalar ve teşkilatlar hem de mahallelerdeki iş bilen bent bulmayan ahali iştirak etiştiler. Oku maşalatını ötkazıştan közlengen maksat favkulatlı vaziyetlerde fukara muhafazasını teminleşke karatılgen vazifelerini öz vaxtıda keçiktirmesen emelge aşırış, kutkarı koruklaş hareketlerini bekata alıp varış, zarur halatlarda fukara evakuasyasını teşkil etiş, cebirlengen fukarlarga birinci tibbi yardım görsetiş, meseleleri boyunca saha mesullere betepsil malumat ve çünçeler bir işten ibarattır. O'zbekiston Respublikasi umumiy harbiy majburiyat va harbiy xizmat to'g'risidagi qonuni hamda O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2019-yil 9-aprel kungi chaqiriluvchilarni tanlab olish to'g'risidagi qarori asosida Amudaryo tumani hokimining 2023-yil 22-iyul kungi qarori bilan tayinlangan tanlov kengashi tomonidan mudofaa ishlari bo'limi bilan hamkorlikda fuqarolarni 2024-yilgi harbiy xizmatga chaqiruvga tayyorgarlik ko'rish maqsadida tanlov tadbirlari olib borilmoqda. Muddatli harbiy xizmatga tanlov tadbirlari 2023-yilning 10-avgust kunidan boshlandi va 2024-yilning 10-fevral kuniga qadar davom etadi. Tanlov tadbirlarida 18 yoshdan 27 yoshgacha bo'lgan, ya'ni 1997-2006-yillarda tug'ilgan va ilgari harbiy xizmatni o'tamagan yigitlarimiz qatnashmoqdalar. Ushbu tanlov tadbirlarida qo'yilgan sinovlardan muvaffaqiyatli ravishda o'tgan yigitlar muddatli harbiy xizmatga jo'natiladi. Tanlov 3 yo'nalish bo'yicha olib borilmoqda. Ya'ni jismoniy tayyorgarlik darajasini baholash, yakka tartibda suhbat o'tkazish, tibbiy ko'rikdan o'tish. Ayni kunlarda tanlov kengashi tomonidan muddatli harbiy xizmatga chaqiriluvchilarning Do'stlik mahallasida joylashgan o'yingohda jismoniy tayyorgarligi sinovdan o'tkazilmoqda. Jismoniy normativlarni muvaffaqiyatli topshirgan chaqiriluvchilarga yakka tartibdagi suhbatga kirishga ruxsat berilyapti. Yakka tartibdagi suhbat tanlov kengashi tomonidan olib borilib, chaqiriluvchilarning dunyoqarashi, oilaviy ahvoli, shuningdek salohiyatlari o'rganiladi hamda tarix fandan savol-javoblar o'tkazilib, intellektual darajasi aniqlanmoqda. Tanlov natijalariga ko'ra chaqiriluvchilarning muddatli harbiy xizmatga jo'natilishiga yoki jo'natilmasligiga tavsiyalar berilmoqda. Yakka tartibdagi suhbatdan muvaffaqiyatli o'tgan chaqiriluvchilar butlash komissiyasiga borish huquqini qo'lga kiritadilar. Butlash komissiyasidan o'ta olgan chaqiriluvchilar esa Respublika rahbariyati kengashi komissiyasiga muddatli harbiy xizmat komandalariga va qo'shin turlariga tayinlanish uchun yuboriladi. O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlari tarkibini jismoniy baquvvat va ma'nan yetuk askarlar bilan butlashga va vatanimizning ravnaqi yo'lida xizmat qilishga da'vat etishda tuman mudofa bo'limi xodimlarining vazifasi mas'uliyatlidir. Shu boisdan ham ular tanlovni namunali va haqqoniy ravishda o'tkazishga intilmoqdalar. Shunisi e'tiborliki, mazkur tanlovda qatnashmagan yoki qatnashib sinovlardan o'ta olmagan chaqiriluvchilar safarbarlik chaqiruv rezervi xizmatiga tayinlanadilar. Harbiy xizmat burchini o'tash har bir yigit uchun sharafli vazifadir. Zero O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasida qayd qilinganidek, O'zbekiston Respublikasini himoya qilish O'zbekiston Respublikasi har bir fuqarosining burchidir. Fuqarolar qonunda belgilangan tartibda harbiy xizmatni o'tashga majburdirlar. Amudaryo tumani adliya bo'limi davlat xizmatlari markazi xodimlari tomonidan aholi va tadbirkorlarning huquqiy savodxonligini oshirish, shuningdek fermer xo'jaliklari va boshqa tadbirkorlik subyektlarining rasmiy hujjatlarini yuritish tartib-qoidalari yuzasidan tadbirkorlar ishtirokidagi davra suhbatlari, ochiq va samimiy muloqot tadbirlari o'tkazilib kelinmoqda. 7-noyabr kuni tadbirkorlarga huquqiy maslahat doirasida o'tkazilgan davra suhbatida ham aynan ana shu mazmundagi masalalar bo'yicha tadbirkorlarga keng tushuncha va tavsiyalar berildi.
Davra suhbatida Amudaryo tuman hokimligi mutaxassislari, fermer xo'jaliklari rahbarlari, tuman fermer, dehqon va tomorqa xo'jaliklari kengashi mas'ullari hamda adliya bo'limi davlat xizmatlari markazi yetakchi mutaxassislari ishtirok etishdi. O'zbekiston Respublikasi Adliya vazirligi tomonidan ishlab chiqilib, amaliyotga tatbiq etilgan ilmiy nazariy va uslubiy qo'llanmalarning mazmun mohiyati yuzasidan tushunchalar berish va amaliyotda qo'llash bo'yicha belgilangan rejaga muvofiq o'tkazilgan mazkur davra suhbatida fermer xo'jaligining boshlig'ini o'zgartirish va rasmiylashtirish tartibi to'g'risida soha mas'ullari tomonidan zarur tushuntirishlar olib borildi. Unda Amudaryo tuman adliya bo'limi davlat xizmatlari markazi yetakchi mutaxassisi Husniddin Ibodullayev davra suhbati ishtirokchilariga fermer xo'jaligining boshlig'ini o'zgartirish asoslari, talablari va shartlari bo'yicha batafsil ma'lumotlar berdi. Xususan fermer xo'jaligining boshlig'i vafot etganligi munosabati bilan yer ijara shartnomasiga o'zgartirish kiritish bo'yicha tuman hokimligiga beriladigan ariza namunasi, yer ijara shartnomasiga o'zgartirish kiritish bo'yicha kelishuvning namunaviy loyihasi, fermer xo'jaligining boshlig'i almashganligi munosabati bilan yer ijara shartnomasiga o'zgartirish kiritish bo'yicha tuman hokimligiga beriladigan ariza namunasi, yer ijara shartnomasiga o'zgartirish kiritish bo'yicha uch tomonlama kelishuvning namunaviy loyihalari ko'rsatib berildi. Shuningdek, fermer xo'jaligining boshlig'ini o'zgartirish bu majburiyat emas, balki bevosita fermer xo'jaligining boshlig'i va fermer xo'jaligini boshqarishni o'z zimmasiga olayotgan oila a'zolaridan birining huquqi ekanligi misollar orqali tushuntirilib, bu boradagi zaruriy hujjatlar haqida tavsiyalar berildi.